Ustachilik sohasida yetarli tajriba va ko'nikmaga ega bo'lgan va hozirgi kunda shu ish qidirib yurgan shaxslar uchun bizada ish o'rinlari mavjud, ya'ni tunikafonchi, alkafonchi, universal usta, yordamchi ishchi. Manzilimiz Toshkent shahar, Sergeli tumanida joylashgan. Oyliklarimiz o'rtacha 7 million so'm. Qolgan ma'lumotlar batafsil ofisda tushuntiriladi. Uzoqdan kelgan xodimlar uchun uch mahal ovqat va yotoq joylarimiz mavjud. Ish vaqti 9dan 6gacha, dushanbadan shanbagacha. Yosh chegarasi 18 yoshdan 45 yoshgacha. Ishga keladiganlardan shu kasbiga mas'uliyatlilik eng asosiysi и kasbini sevadigan shu ustasi bo'lishi kerak. Doimiy bizada hozirgi kunda shu ko'chma do'konlar ishlab chiqaramiz. Metall konstruksiyadan, основной shu yengil konstruksiya, ya'ni murakkab bo'lmagan qurilish. Hozirgi kunda bizani mahsulotlarimizga talab yuqori bo'lganligi uchun bizani hozir ish faoliyatimiz davomiy, ya'ni to'xtashlarsiz. Mavsum talab etilmaydi. Buyurtmaga qarab ish davom etaveradi. Aloqa uchun pastdagi nomerlarga bog'lansanglar bo'ladi.